Tez olib kel mol. Mana. O, Yoqimli ishtaha. Вообще o'xshamabdi-yu buning. Tuzi ham past buningni. Ichmayman. Siz hozir man shuncha harakat qilib pishirgan ovqatimni просто так yemayman deyapsizmi? Ha? Assistència de Xavi més cap a la dreta per Messi, Messi, 0,5cha? Messi, O'zing mi? Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara. Assalomu alaykum. Uyda ekanmi? Nima qildi? Ovqatini sho'rdudim. Alo xotin, ertalab qilgan ovqating bor, rosa shirin chiqdi-da. Rosa etib qo'y dedim. Jonim, kechagi mantidan yana qolganmi? Dadav, ammam bilan yazdan keldilar. O'chirsangiz kiring. Yo, bana yazdan. Ha, nima bo'ldi? Yemta o'g'irbacha, duzbacha, yaznam bor, apam beri o'sha keldi. Nimang bo'lsa yoshirlaring haymi? Yam o'g'irbacha bu. Ya, bu sakaltini ham telpagi bilan o'g'ildan boshqa hech nimasi yo'q. Yazna. Ya, qo'lim, qo'lim bu yazna. Qo'lim o'g'irlamang. Ana o'g'ribacha yazdan mana shu kishimi? Man aytibdimmi? Yo, yazna. Zuqqini aytibdi. Ha, bojammi? Emas, kuchukday vav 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 deydi ana shu kishidan. Kuchugi lekin mandan boshqa hech kim o'xshata olmaydi. Yazdan. Pishak. Qani, qani. Ho, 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 ho. Apa to'g'risini ayt, nimaga kelding? Ana shu uy sotasan da yarim pulini menga berasan. Ya, sakallang, bu qaynotam bergan buni. Menga umuman qizig'i yo'q. Sotasan da berasan. Telefonni qayerdan olding? Erimdan oldim. Yazna. Ha, man yerdan topib oldim uni. Saniki man. Dada yazdan katak qo'parib ketibdi. E, borasanda pishak deysan, hav hav qilib ketadi orqasidan. Yazdan shoshmang. Ilon. Ha? Echki emas. E, bu jinni bo'lganmi, bodadanga qara. Mana aytsa yugurib ketaydi deyonaga. Ha, pishak. Pishak. Qani? Hallo. Ho, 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 ho. Sadillo, jigarim, yaxshimisan, jigar? Ey, Sadillo, ko'rishmaganimiz ham ancha bo'ldi-da. Ha, bu jiyanni olib o'tinglar bizlarga. Dadani men sadlaman kim yalang'och? Yaznang bilan salom alaykum qilganmi deyman. Sambuxo'r bu, sambuxo'r bu, davay. Orqangdan. Mayli yazna, sog' bo'lasizlar. Mayli, sog' bo'linglar, keltiringlar. Eshitmamizni o'g'irlayolmadimi? Telefoningiz? Joyiga, Soatingiz? joyiga, Uyimiz? ularga, ya. Bobomurod poza. Qo'paring dada, hammalar mandan olasizlar-ku. Yo, bana yazna. Assalom. Do'stim, короче, 20-kuni to'yim. Mana taklifnoma o'tasanmi? Sen meni to'yimga borganmiding? Yo'q. Bormayman-da men ham seni to'yingga. Alo, bormoqchi edim, o'sha kun kasal. Alo, jo'ra, yaxshimisan? Yaxshiman, rahmat. Nima gap? Ha, qayerdasan? Lan to'y boshlab qo'ydim, taklifnoma bermoqchi edim. Jo'ra, to'g'risi mazam yo'q, borolmayman. Sog'lik birinchi o'rinda bilasan-ku. Ha, mayli, mayli. Qizlar olib kir, kayf qilamiz hozir. Jo'ra, to'g'risi borolmayman, mazam yo'q. Bilasan, sog'liq birinchi o'rinda. Qaytar dunyo ekanda. Bilad. Ey, do'stim, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Rahmat, Xudoga shukr. Uzr, tanimadim. Men Shodiyorman. Ahmoq qilyapsan, sinfdoshing Shodiyorman. E, ha, jo'ralarga qo'shilmaganingga yuzing esimdan chiqib ketibdi. Demak, to'yga bormaysan. Короче, men taklifnoma to'yimga borasanmi? Bormayman. Ne bormaysan? Ha? Ne bormaysan? Hali uylanmagan bo'lsang, erta uylansang, men ham sen to'yingga boraman. Sen uylanmagan payting hech kimga qo'shilmagansan, uylanib qo'shilasanmi? E, pishta. Kim boradi men to'yimga? Hay! Nega jo'ralaringiz kelmagan? Chunki hech qaysini to'yiga bormaganman, shuning uchun kelmadi. Yaxshi ham bitta jo'rangiz to'yiga boribsiz. Davrani zo'r qilib qizdirib beryapti. Bu jo'ram emas bu. Ukam. Aka, aka. Voy vo, hovlilarni irsib ketganini keling, ertaroq turib tozalasangiz bo'lmaydimi? Opajon, 6da uyg'onib, hamma yog'i top-toza qilib tozalab qo'yaman. Men qizlik paytimda mana shu hovlida ertalab 4da turib, xo'rozni uyg'otib, keyin boshqa ishlarimni qilardim. Aytinglar, aytinglar. Подъем, опа, Granatami? Boshqa iloj qolmadi. Ona bunizga foydasi yo'q. Siz nimadir pishirganda qo'shnilarga ham ilining. Ha, olib chiqyapman opajon. Men qizlik paytimda nima ovqat qilsam qo'shnilarga ilinardim. Hamma meni yaxshi ko'rardi, qo'ling shirin deb. Aytinglar, men qanaqa ahil edim qo'shnilar bilan? Sen menga o'rgatma nima qilishni. O'zim bilaman nima qilishni, tushundingmi? Yordam bering. Ona, opa, tur, tur, tur. O'ziringni biza tomonga supurma dedi, o'zim bilaman qanaqa supurishni. Ovqat. qilishni qayerda o'rgangansiz? Men shunaqa mazali ovqatlar qilardim, o'ng qo'limni o'ynatib. Butun mahalla orqamdan ovqatimni maqtab yurardi. Shogirdlikka oling, shogirdlikka oling deb maqtanglar, gapiring, ayting, so'ylang. Xola, sizga nima qildi? Ko'zingiz ochiq, o'zim qutqarib qolaman. Nima bo'ldi xolaga? Opam qilgan ovqatni yegandan keyin shunaqa bo'lib qoldilar. Ikkinchi marta shunaqa bo'lishi, opangiz ovqatini xolaga bermang dedim, отравление bo'ladi. Zo'r ketdi-da. Buncha vahima qilasizlar, zo'r ovqat qilaman-ku man, tavba.